Bu sahih hadis her bitta chaqaloq tug'ilarkan dedi Rasulullah. Shayton unga bo'lgan g'azabidan, unga bo'lgan hiqdidan barmog'i bilan bolaga qo'lini tegizadi deydi barmog'ini. Alloh taolo nimaga mana shu 3 ta holatni zikr qildi? Eng zaif holati mana shu 3 ta holat. Fahshga to'lgan tungi majlislarning birida podshohning oldida raqsga tushib, o'zini xariyog'ini ko'rsatib, uni bir rag'batini oshirganda podshoh o'zini oldiga chaqirsa. Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahirabbil alamin vassalatu vassalamu ala khayri xalqi Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakotuh. Demak, jinlar Sulaymon alayhissalomga Allohdan qo'rqqanligidan, jahannamdan qo'rqqanligidan itoat qilar edi. Ana shu shaharda tashqarisidagi og'ir toshlarni o'yib ishlatadigan joyda jinlar xizmatda turar edi. Sulaymon alayhissalom vaqti-vaqti bilan chiqib ularni muroqaba qilib, kuzatib turar edi. Ana shu kuzatadigan kunlarning birida chiqdi. Jinlar Sulaymon alayhissalom ularni kuzatib turgan paytda dam olmasdan, tanaffussiz tinimsiz harakat qilishi, mehnat qilishar edi. Chunki qo'rqishar edi. Jinlarni kuzatib turar ekan Sulaymon alayhissalom qo'liga asosini oldi, ikkala qo'lini kaftini tayoqqa qo'ydi va jag'ini kaftiga tayadi. Mana shunday holatda turganda Alloh taolo jonini qabz qildi. Ko'zi ochiq holatda, ana shunday turgan holatida vafot etdi. Lekin buni jinlar bilmadi. Jinlar bu narsani bilmadi-da shu og'ir mehnatda davom etishaverdi. Hayron bo'lishdi. Bu davolmayapti ya. O'tirmayapti ya. Ovqatlanmayapti ya. Gumon bo'ldi o'lib qolganligiga jinlar, lekin borib uni tekshirgani botin ish olmadi. Va mana shu holatda 1 yil qolib ketdi Sulaymon alayhissalom. Sahih hadislarda keladi. 1 yil mana shunda turgan holatda jinlar tinimsiz mehnat qilib turdi. Sulaymon alayhissalomning xalifasi o'rinbosari keldi va Sulaymon alayhissalom vafot etganligini ko'rdida jinlar ishdan to'xtab qolmaslik uchun go'yoki tirik turgan Sulaymonga bir narsalarni quloqiga pichirlab ketadigan bo'ldi. Jinlar ishdan to'xtab qolmadi. 1 yil turdi. To Alloh taolo o'zi xohlagancha turdi va ana shu yerda hayvonlardan bo'lgan qurtlardan bir Alloh taolo buyruq berdi bandasiga. U asoni yeb, aso zaiflashib, sinib Sulaymon alayhissalom yiqilgandan keyingina jinlar Sulaymonni 1 yildan beri mayit ekanligini bilishdi. Alloh taolo aytadi, agar jinlar g'aybni bilganida mana shunday bir og'ir xor quluvchi mehnatda davomiy suratda qolmagan bo'lardi dedi. Demak, bu Sulaymon alayhissalomning vafotidan jinlar emas, boshqa hech kim Alloh taoloning ilmi bo'lgan g'ayb ilm bilishligi mumkin emasligi kelib chiqadi. Bir odam kelajakda bilishligi, sizni kelajakda olib berishligi, hali ish yo'llaringizni ochib yuborishligi shunga o'xshagan narsani da'vo qilayotganda biz aniq bilaylik, bu kufr bu. Agar uni qo'lidan sizni ish yo'llaringizni ochib yuborish kelganda, unaqa qilib o'tirmas edi o'zi. O'zi yo'llari, ish yo'llari nima qilardi? Ochib olgan bo'lardi. Davud va Sulaymon alayhissalomlardan keyingi o'rinda keladigan bu qissa, bu Uzayr alayhissalom. Mana bugungi suhbatimizni boshlaymiz. Bugun inshaalloh Alloh vaqtimizni yetkazib bersa, Uzayr, Zakariyo va Yahyo alayhissalomlarning qissasini so'zlashgan bo'lamiz. Alloh taoloning karim bo'lgan nabiylaridan Uzayr alayhissalom. U kishini Alloh taolo bir qishloqqa payg'ambar qilib yubordi. Uzayr alayhissalom mana shu aytilgan qishloqqa borganda, u qishloqda xarob bo'lib ketganligi, u yerda hech kim yashamayotganligi, u qishloqda anchadan beri bora yashamasdan xarob bo'lib ketganligi, odam yo'q, na bir ekin tikib, na uylar bor, umuman tashlandi bo'lib ketgan qishloqqa payg'ambar qilib yuborilganligini ko'rdida, hayron bo'ldi. Men kimni da'vat qilaman bu yerda? Alloh bu qishloqda tiriltirsa, meni umrim yetadimi bu qishloq obod bo'lguncha? Alloh qanday qilib tiriltiradi meni tirilik paytimda dedi-da anna yuhil avkallazi marra ala qaryatin va hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhi hadhihi llahu ba'da mawtiha fa amatahu llahu mi'ata an. Alloh taolo kishini uxlayotganda jonini oldi. Eshagi bor edi, eshagi yuklagan matolari bor edi. Ana shu yotgan holda, oyog'ini devorga suyagan holatda uxladi. Shu holatda Alloh taolo jonini oldi. Va 100 yildan keyin tiriltirdi.
Uzayr aleyhisselam nazarida bir çaşga vaqtida ko'zini yumgan bo'lsa peshinda uyg'ongandek yoki peshinda uxlagan bo'lsa asrda uyg'ongandek chalik bo'ldi o'zi uchun. Uyg'ondi 100 yil turganligini bilmadi. Uyg'onganda qishloq obod bo'lib, odamlar kelib, o'sha gavjun bo'lib, tunoqata bir obod bo'lib turganligini ko'radi. Shunda Alloh taolo farishtani bir inson suratida jo'natadi-da aytadiki: "Qola kam labista?" "Ey Uzayr, qancha uxladim deb o'ylaysiz?" dedi. Uzayr aleyhissalom aytdi: "Qola labistu yawman aw ba'da yawm." "Ha, bir kun uxlagandirman. Ha, ikki kun uxlagandirman. Uzoq uxlaganim yo'q," dedi. Farishta aytdi: "Qola ballabista mi'ata an." "100 yil uxladingiz," dedi. Tabiiy Uzayr aleyhissalom bu narsaga ishonishiga oson bo'lmadi. Shunda farishta unga ishora qilib aytdiki: "Fanzur ila ta'amika va sharobika lam yatasanna." Alloh taoloning qudrati 100 yil burun qo'yib qo'ygan ovqati aynimaganida, sasimaganida shunday bir svejligicha turgan edi. Lekin uni ko'tarib turgan oldidagi eshak o'lib, chirib suvelari, jildlarini bir asarlari qolgan edi, yuklar yerga tushib qolgan edi. "Fanzur ila himarika va linaj'alaka ayatan lin-nas." "Vanzur ila al-idami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qodir." Alloh taolo sizni insonlarga oyat, ibrat, mo'jiza qilishini xohladi. Endi eshagingizga qarang dedi. Haqiqatan ana shu ovqatlarni olib turgan eshagi chirib, suvlarga yiqilib, chachilib ketgan holda yotar edi. 100 yilda nima bo'ladi bitta eshak bo'lsa? Ana shu holatga kelib qolgan edi. Qarab turing dedi, qanday qilib Alloh taolo bu suvni bir-biriga shakllantiradi va ustiga bir go'sht qoplaydi. Haqiqatan Uzayr alayhissalom bu eshakka qarab turganda suvlar yig'ilib shaklga keldi. O'zini haykaliga yig'ildi va uning ustiga go'sht undi, poylar, asablar, tomirlar hammasi ulandida, ko'zini oldida teri o'raldi va junlar o'sib butun eshak komil bo'lgan oldida. Shunda aytdi: "Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Alloha ala kulli shay'in qodir." Men Alloh taolo har qanday ishga qodir ekanligiga albatta men guvohman, bu narsani men bildim dedi. Bu o'rinda mana ashobul kaf haqida bir eslab qo'ysak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Ana shu o'zlarini fojir bo'lgan, kofir bo'lgan qavmdan qochib, g'orga kirib ketgan paytda yigitlar uxladi. "Innahum fitatun amanu va zidnahum huda." Albatta ular Allohga iymon keltirgan yigitlar edi. Biz ularning iymonini ziyoda qildik dedi. Uxlashdi, uyg'onib ular ham so'rashdi shunday qilib. "Labis na yawman aw ba'da yawm" deydi. "Qancha uxlading" deganda "bir kun yoki bir yarim kun" dedi. Tortishib ketishdi. Mana ko'rdik ana shu o'tgan yil Ramazonda bu narsani 309 yil uxlashgan bo'ladi birodarlar. 309 Alloh taolo uchun hech narsa emas bu. Alloh taolo har narsaga qodir bo'lgan zot. Mana inshaalloh keyingi suhbatimizda Iso alayhissalom qissasini gaplashamiz. Iso alayhissalom ana shu Parvardigorning huzuriga ko'tarilib ketadigan kunda 11 ta havorisini oldiga g'usl qilib chiqdi. Hadislarda keladi, sochidan ana shu g'usl qilganligi alomatlari tomchilar tomib turar edi. Ko'r holatda chiqdi. Ashat aytadigan gapini gapirdi, tevaga chiqib ketdi Ravzanatul Baytdan. Hadislarda keladi, Iso tushganda sochidan tomchilar tomib turganini ko'rasizlar deydi. Ya'ni ana shu boshidan suv quyib insonda sochi qurib qolishi uchun qancha vaqt kerak bo'ladi? Ana shuncha ham vaqt bo'lmaydi. Iso alayhissalom chiqib ketganiga qancha bo'ldi? Alloh alam qancha? 2000 yildan o'tdi. Yana qancha yildan keyin tushadi, Alloh biladi. Lekin vaqt degan tushuncha siz bilan biz uchun qo'yilgan bir qonun. Alloh taoloning huzurida bunaqa o'lchov, bunaqa kech qolishlik, vaqt degan, qarishlik, yosharishlik degan narsa bo'lmaydi. Iso alayhissalom shunday tevaga chiqib tushgan bilan barobarlardi Iso alayhissalom uchun. Lekin bizga uchun necha ming yillar o'tib ketyapti. G'or sohiblari 309 yil qulab chiqyapti g'orda. Turishib, bir kun yo ikki kun qulabmiz deydi. Abu Uzayr alayhissalom 100 yil uxlab, uyg'onib turib, bir kun uxladim yoki yarim kun uxladim deyapti. Birodarlar, 70 yil yashagan odamdan so'rasangiz, 5 minut yashaganga o'xshamaydi. Kim bu yerda nechida kelganligidan qat'iy nazar orqasiga qaraydigan bo'lsa, tug'ilishi bor, dessati bor, maktabi bor, uylanishi bor, birinchi bolasi bor, hokazo nevarasi bor, to'yi bor. O'tgan umrini bir qator mulohaza qilib ko'radigan bo'lsa, bir 2 minutga ham 2 minut ham oshchalik qiladi. Shunday emasmi? Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Ad-dunyo sa'a faj'alha ta'a." Bu dunyo hayoti bamisoli bir soatlik umr deydi. Shu bir soatda ibodatga o'tkazinglar deydi.
Rivoyatlarda keladi, Nuh alayhissalom mana ular 1000 yillar yashagan xalqlar bo'lgan. Oxir zamonda shunday insonlar keladi, ularda umri 60 yil, 70 yil bo'ladi deganda bir ayol eshitib turib, endi 1000 yil yashaganlar bu. Agar o'shlardan birortasini ko'rganda aytardim, "Ey odamlar, bor yo'g'i 70 yil yashaysizlar ekan, bitta sajda bilan o'tkazib olinglar shu 70 yillarda" degan bo'lardim deydi. Ya'ni ular uchun 700 yil katta masofa bo'lsa, 1000 yil bizi 70 yilimizni hech qanchada bilmayapti. Rivoyatlarda keladi, Nuh alayhissalom 1000 yil yashagan bo'lsa, qancha dunyoda turdim deb o'ylaysiz desa, maroxonaning eshigidan kirib, nariga eshigidan chiqib ketdim degan ekan. Bu 1000 yil yashay, biz endi shu eshigini uchagani ham ulgurmasa kerak biz umrimiz. Ya'ni bu hozirgi atalib o'tilgan ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, bu dunyo hayoti ko'zni bir ochib yumguchalik bo'lgan muddat. Lekin shu muddatni Alloh taolaga ibodat bilan sarf qilib o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Modomiki biz mo'min ekanmiz. U kishini ko'z oldida mana aytdik, eshagi tirildi, ovqatlar aynimay turgan edi va qishloqqa kirib aytdiki, ya'ni shu qishloqqa yuborilgandi Uzayr alayhissalom. Uzayrni tanisizlarmi deb so'radi. Ular ha, o'lib ketganiga 100 yil oldi, yo'qolganiga 100 yil, 100 yildan beri hech kim uni ko'rmaydi deganda, men Uzayrman dedi. Hech kim ishonmadi, qabul qilmadi. Shunda u kishini kimligini surishtirib aniqlashtirishganda 100 dan o'tgan bir kampirni topishdiki, Uzayrni tanir ekan u kampir. Ba'zi rivoyatlarda onasi edi deb aytilmadi. Ana shu kampirdan so'raganda alomatlarini aytib beradi. Uzayr nimada mana alomati bor, nimada mana alomati bor. Tekshirsa Uzayr alayhissalom ekanligi aniq bo'ladi. Va ular Tavrotni shu vaqtga kelib esdan chiqarib zalolatga botgan bo'ladi. Uzayr alayhissalom boshqatdan ularga Tavrotni yangitdan o'rgatadi. Uzayr alayhissalomga Alloh taolodan bergan mo'jizasining ulug'ligidan yahudlar uni ulug'lashligi shu darajaga yetib bordiki, Qolatil yahudu Uzayr ibnulloh. Yahudilar Uzayr Allohning o'g'li deyishdi. Va qolatin nasoro Masih ibnulloh. Nasorolar Masih Allohning o'g'li deyishdi. Mana hozirgi kunda bu yahudlarda bor bu Uzayr alayhissalomni muqaddaslashdi. Bular olihalardan, nasabi Allohga borib taqaladigan kishilardan deb olihalardan deb sanashadi bularni. Bu hozirgi kunda ham bor bularda bu narsa. Uzayr ibnulloh deyishadi ular. Nasroniylar Iso Xudoning o'g'li deyishadi. Bu narsani bilamiz biz. Lekin siz bilan biz yana bir narsani bilamizki, Qul huvallohu ahad, Allohu samad, lam yalid va lam yulad va lam yakun lahu kufuwan ahad. Ayting Muhammad alayhisalom Alloh birdir. Alloh hech qanday abi yo'qdir. Tug'madi, tug'ilmadi va hech kim unga barobar emas. Uzayr alayhisalomning qissasi mana shundan iborat. Mana endi ikkita payg'ambarning qissasi, Zakariyo va Yahyo alayhissalomlar qissasini gaplashamiz. Uzayr alayhissalom o'tgandan keyin bir qancha bir muddat o'tdi, insonlar yana bir kufrga, yana zalolatga botdi. Alloh taolo bu safar solih kishilardan birini yubordi. Bu Imronning oilasidan bo'lgan kishilar. Oli Imron mana Qur'ondagi eng katta suralardan bittasi, Oli Imron, Imronning oilasi. Inna Alloha astafa Adama va Nuha va ala Ibrohima va ala Imron ala al-alamin zurriyatan ba'duha min ba'd wallohu wasi'un alim. Qur'onda zikr qilingan Imron bu Davud alayhissalomning zurriyotidan edi. Imronning ikkita qizi bor edi. Maryam va Ashiya. Ashiya kattasi bo'ladi, Zakariyo alayhissalomning ayoli bo'ladi. Demak, Maryamning opasi Ashiya, opa singil. Shu ikki joyda bir eslab qolaylikki, Yahyo va Iso alayhissalomning qissasiga bevosita aloqasi bor bu narsani. Ashiya Imronning qizi, Maryamning opasi edi. Iso alayhissalomga kim bo'ladi? Xolasi bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana Isro va Miroj kechasida Alloh taoloning huzuriga ko'tarilganda aytadi: "Marartu ala ibnayya xola Yahyo va Iso alayhissalom. Ikkita xolavatchani ko'rdim" deydi. Bu Yahyo va Iso alayhissalomlar. Mana aytdik, Yahyo va Iso alayhissalomlar opa singillarni bolalari bo'lgan. Bu qissa boshi Maryam onani tug'ilishligi bilan boshlanadi. Mana aytdik, Zakariyo Davud alayhissalom zurriyatidan, Zakariyo ibn Dan Sulaymon alayhissalom zurriyatidan deb aytib o'tiladi. Zakariyo Damashqda yashar edi. Umri bir 70 dan o'tgan paytda edi. Baytul Maqdisga ibodat uchun ular Damashqdan ko'chib kelgan bo'ladi. Kunlarning birida Imronning ayoli
bir kuş özünü inide balasıyı avukat berekenlikini körede de balaya bir müştah buladı. Ve Allah'a dua kıladı. İzgalat imratu imrana Rabbi inni nazartu leke ma fi batni muharrara fetekabbel minni inneke entes semiyun alim. Yani parvadigara eğer sen menge farzan bir adıgan bulsan elbette onu men senin yoluyla nazır kılaman. Yahudilerde adatı şunu dedi ki eğer onlardan bir oğul farzan tuğuladigan bulsa Baytil Makdis'ni hizmetine alıp barış aradı. Baytil Makdis'te ibadet kıyan rahiblar, ruhbanları ana şu cici oğul ballarını alıp bitti yarantasını alıp özünü kafirliği alıp terbiye kıladı okta aradı. Ta ki kattıgan ilimli bulsun ve Baytil Makdis'te abad kıladigan kişilerden bulsun. فَلَمَّا وَضَعَتْهَا قَالَتْ رَبِّ اِنِّي وَضَعْتُهَا اُنْثَى Yani nazır kıyan payette oğul farzan buluşunu kütken edi. Çünkü Baytul Makdis'e kim abarış aradı? Oğul ballardı. Yani kıstığı koyduğundan ki ayette parladı ki ara, ben kıstığı koydum dedi. وَلَيْسَ ذَكَرُكَ الْاُنْثَى Erkek ayoldak bu muydu? Yani bu orunda erkek hiç kaçan ayoldaki bu muydu ki ayol erkekteki bu muydu deyilgen de Meryem'nin şanını yerge vuruşluymaz. Belki bu kötarışlık. Yani Allah da Allah her kandı oğuldan afzal bugün Meryem'ni Allah da Allah İmran'ın ayoliga ata etti. Wallahu alamu bima vazat Wallahu alamu ve leysa zekeruke l'unsa ve inni semmeytuha Meryem ve inni uiduha bike ve zurriyeteha mineşşeytanirracim. Albatta men senden parvardigora uni va zurriyotini shaytonning yomonligidan panoh berishligini so'rayman dedi. Mana Imom Buxoriy Ahmad Muslimlardan keltirilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladi. Kullu mavludi min bani adama yamassuhu shayton bi isba'ihi illa Maryam binti Imron va ibnu Haysa alayhissalom. Bu sahih hadis har birta chaqaloq tug'ilar ekan dedi Rasululloh. Shayton unga bo'lgan g'azabidan, unga bo'lgan hiqdidan barmog'i bilan bolaga qo'lini tegizadi deydi barmog'ini. Shunda balana bir qichqirib yig'lab yuborishligi shaytonning tegishligidan yig'lanadi deydi. Bu sahih hadis akalar. Faqat Maryam va uning o'g'li Isoga shayton qo'lini tegizmadi deydi. Nimaga endi yig'laydi deganda har xil o'zimizning bir tushunchalarimiz bor. Bosim ta'sir qiladi. Alloh alam, lekin hadislar tinishicha ana shu shayton barmog'ini tegizgan paytda hasadidan, nafratidan. Shunda chaqaloqni yig'lashligi aytilmayapti. Çünkü bana Maryam'ın anası ve inni uidu habike ve zuriyyeteha mine şeytan racim. Onu ve zuriyyatını şeytan diyor malı giden senden panah sonra panah belirtiğini sorayım ben de kendi Allah-u Teala icabat kıldı ve şeytan Meryem'e ve İsa Aleyhisselam'a kolunu tekizmedi, yamalı gibi tekizmedi. İmran, bana Meryem'in atası bugün İmran, Baytul Makdis'teki en katta reis bugün ruhbanlar, rahiblar denedi. Ayalı eriga maslahat soldi. Ya'ni o'g'il bo'lganda nazr qilgan edim. Endi qiz bo'lib qoldi. Endi nima qilamiz deganda eri aytdiki, modomiki nazr qilgan ekansan, albatta Baytul Maqdisga olib borib berishlik kerak dedi. Olib borganda ana shu rohiblarning odatiga ko'ra chaqaloqni bir rohib kafilligiga olish kerak edi, tarbiya qilishlikka. Maryamni hammasi o'zini kafilligiga ana shu go'dalik, emizilik holatda olib borganda o'zini kafilligiga olishlikka rohiblar talashib qolishadi. Hamma holatda o'zini bir tarbiya qilishlikka. Zakariya alayhissalom mana aytdik, Imronning kuyov bolasi bo'layapti akalar. Ashyoni eriydi. Qattiq turib oldi, ya'ni men buni tarbiya qilaman deb. Lekin hech kim o'zini ixtiyor bilan berishni xohlamagan paytda aytishdiki, kelinglar, Allohdan bir yechim so'raymiz. Ular odat shundaydiki, agar biror ishda kelishmay qolsa, talashib qolsa, ular Alloh taologa iltijo qiladi, Alloh taolo bir har xil ko'rinishda ularning mushkulasini hal qilib berishardi. Qanday qilib hal qilamiz? Aytishdiki, hammamiz qo'limizdagi yog'och qalamlarimizni suvga oqizamiz. Suvga tashlaymiz, kimda mana shu qalamida bir alomat, kimning qalamida bir alomat belgi ko'rilsa, o'shunga bo'ladi Maryam kafolati deyildi. Haqiqatan qalamdan tashlashdi. Va ma kunta ladayhim yudhiquna aqlamahum ayyuhum yakful Maryam va ma kunta ladayhim yaxtasimun. Qalamdan tashlatgan paytda hammani qalami suv bilan pastga qarab oqib ketdi, faqat Zakariya alayhissalomning qalami tevaga qarab oqdi. Bu Qur'onning mo'jizalaridan ediki, ey Muhammad alayhissalom deb Alloh taolo, siz ular husumatlashib bir-biri bilan tortishib, qalamlarni suvga tashlayotgan paytda siz yo'q edingiz. Ya'ni tafsilotini
mükemmelliği bilen bayan verişliği hakikaten Kur'an'da Allah'ın kitabı iken yine bir de delil edin. فَاَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا Allah Teala o Meryem'ni çırali bir östürdü. اَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا degeni tez de yetildi degeni. Özünü tenkul kızlarına nisbeten yetilişliği tez rağabı oldu. Egeler İsa Aleyhisselam'ın tukkan payette Meryem ananın yaşı 15'te buladı. Sahih hadislerdeki gen. Meryem abide, akıla, zahide, siddiqe idi. Allah Teala kişi köp kerametlerini, merhametlerini ata etti. Kullama dakhala aleyha zekeriyel mihrab vecede indaha rizqa. Meryem'de ana şu diyelik Baytul Maqdis'in bir hana ajratıldı. İbadet kıladırken, mihrabı da türken de kaçanı ki Zekeriya kirse elbette aldı da hılmahıl taamlar turarıdı. Kefilliği aldı da yani yemağı içmağı Zekeriya'da boynu gedi gene. Ondan başka hiç kim Meryem'de aldı ikramıydı. Lekin Zekeriya kirgen payette hılmahıl naz nimetlerdi köredi. قال يا مريم أن لك هذا قالت هو من عند الله اي مريم bu qayerdan keldi siz oldingiz deganda aytadiki bu Allohning huzuridan keldi deydi. Alloh taolay bergan karomat edi. Yozda yila topiladigan mevalar qishda turar edi oldida, qishda yiladigan mevalar yozda turar edi. Alloh taolay qodir zot. Alloh taoloni huzuridan tushar edi mana u kishini fazilat haqida aytadi. Va ummuhu siddiqa İsa'nın anası Siddiqa idi. Ben ettik bu keramatlar Meryem aleyhisselam'a 15 yaşında verilgen idi. İnna Allah'a yerziku men yeşe bi gayri hisab. Allah Teala Meryem aleyhisselam'ın fazilet hakkı da dedi ki İnna Allah'a astafaki ve tahharaki ve astafaki ala nisa ila alemin. Bana farişte İsa aleyhisselam duruhun onge fırlaştaki giyen payta dedi. Elbette Allah Teala sizi pakladı. Ve talab aldı. Yeryüzü deyge hemen ayarlar dışında bitti sizi talab aldı deyildi. İnna Allah hastafaki ve tahharaki ala nisail alemin. Mel Mesih ibn Meryem illa Resulun kalat min kablihi Rusul ve ummuhu siddiqa. İsa kim? İsa özüden avval götken peygamberler katarlı bir peygamber ve onun anası siddiqa. Bana İmam Buhari, Nasai, Tirmizi, Ahmet'ten getirilgen hadiste Resulü dedi. Bana başka bununki derslerde etkenimiz kemula minir ricali kathir dedi Resulullah. Erkeklerden cüde köpçülüğü kemala derecesi yetti. Velem yekmul minen nisa illa arba. Peygamberler, şahidler, sıddıklar, nebiler, sahabalar erkeklerden cüde köpçülüğü kemula insan balı yetişti. Fakat ayarlardan tört tersi yine kemula balı dedi Peygamberimiz. Başka hadiste hayrun nisa il ard Meryem binti İmran hayrun nisa iha Hadice binti Huvali dedi başka hadiste. Yeryüzüde yaşayan ayarlarda en afzalı Meryem binti İmran ve yeryüzüde ayarlarda en afzalı Hadice binti Huvali. Tört de ayarlı fazlı hakkı da hadiste kegen. Hasbuke min nisail alemine bi arba. Meryem binti İmran ve Asiye zavcatu Firavun ve Hadice binti Huvali ve Fatime binti Muhammed. Eğer bunlarda bana tört ders aytılındı, Allah'ın huzurundaki derecesini, balatlı gibi tertibini ait adıyan bulsak, elbette birinci orunda Meryem binti İmran duradı. İkinci orunda Fatime binti Muhammed. Üçüncü orunda Hadice binti Huvalid. Törtüncü orunda Asiya, Zavcatı, Firavun. Demek ki bana şu ayetindeki tutta mükemmel bugün ayarlar dışındaki en afzalıyam kim? Meryem ona buluyordu. Meryem'ni bana şu 15 yetirgen payette de yapız. Zekeriya aleyhisselam aldı yetirir, meyveleri körüp durup farzanki muştahı buldu da Zekeriya aleyhisselam dua kıldı. Şimdi yaşı bir 70'ten ötken payette de. Zikru rahmeti rabbike abdahu Zekeriya iznada rabbahu nidaen hafiyya kâle rabbi inni ve hanel azmu minni ve işte'ala rasu şeyben ve lem akum biduayake rabbi şakiyya. Parvardigoriz Zekeriya'nın rahmetiyle olganını bir zikir kılayım. Vakti ki Parvardigor'a mahvini de okuldu. Parvardigor elbette benim suyum boşadı. Saçımı karasından göre ok köprüğü buldu. Parvardigor seni menge bir adıgan merhametinden. Senge dua kılıp naumid boğma gelmen. Yani kaçan Zekeriya aleyhisselam Allah'a dua kısa elbette icabat kılardı. Anaşuladı Katar'da dua kılıp soru yaptı. Ve inni hıftul mavaliye min varayi ve kanat imrati akir fahabli min ladunke veliyye.
Men özümden keyin qoladigan kişiler hakkında qayg'uraman dedi. Yani Zakariya aleyhisselam özünün zamanındaki yagona paygamber edi. Özüden keyin qoladigan kişilerde ahlakıdan körü bir hatırcan bulmasıdı kalbi. Yani Banu Isroilda işini ana shu orqamda qolayotgan kişiler olib qoladigan bo'lsa, yana zalolatga botib ketadi degan maqsadda Allohdan so'rayapti, mendan keyin qoladigan solih zurriyotni bergin. Yarisuni va yarisu min ali Yaqub va ja'alhu robbi radiya. Meni merosxo'rim bo'ladi va oli Yaqubni, Yaqubni xonadonni merosxo'ri bo'ladi, Parvardigor o'zing bir rozi bo'lgin. Fastajabna lahu va habna lahu Yahya va aslahna lahu zawja. Bas Zakariyoning duosini Alloh ijobat qildi va ayolini isloh qildi. Mana shu isloh qildi ayolini deganda tug'mas bo'lgan deyiladi bitta rivoyatda. Alloh taoloni tug'adigan qildi. Ana shu kunda o'zida hayz ko'rdi va boshqa rivoyatda aslahna lahu zavja degani u Zakariyoda ayolini tili bir buzuq edi. Faqs so'zlarni ko'p gapirardi. Mana shu tilini isloh qildi deyiladi. Lekin ikkala rivoyat ham bor. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismihi Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. E Zakariya biz sizga Yahya ismli farzandni ato etamiz. Biz ungacha hech kimni bu ism bilan nomlamagan edik. Yahya degan ismni birodarlar Alloh taolo qo'ygan. Payg'ambari Zakariya alayhisalomning o'g'liga. Ya'ni tug'iladi, uni ismi Yahya bo'ladi deydi. Ya'ni shu paytgacha u kishining ismdoshi adashi bo'lgan emas. Lam najallahu min qablu samiy degani adashi yo'q degani. Yahyo. Qala robbi anna yakunu li gulamu va kanat imroti aqiran va qad balagtu min al-kibri atiya. Parvardigor qayerdan menga farzand bo'lsin? Axir yoshim bir joyga borgan bo'lsa, ayolim tug'maydigan bo'lsa, bu holat agar Ibrohim alayhisalomning qissasiga murojaat qiladigan bo'lsak, Ishoq alayhisalomning tug'ilishligini xabarini farishtalar olib kelgan paytda Farishtalarga Ibrohim alayhisalom aytgan edi. Qola abashshirtumuni alam ammasan yalkibara bifabima tubashshirun. Qarib qolgandan keyin farzandli bo'lishimni xushxabar deyapsizlarmi? Ha nima deyapsizlar dedi. Sora uni eshitib turganda bu gapni. Yuziga shunday urib aytdiki, qola ya oilata aalidu va ana ajuz va hada bali shayxo. Inna hada la shay'un ajib. Eshitadi eshitib turgan Sora uni dedi, qarib shu yoshga kirganda to'xtamanmi? Ha erim ham chol bo'lib qolgan bo'lsa, bu juda ajoyib ish oldi-yu bu. Bu kishi ham hayron bo'lgan edi. Yahyo Zakariya alayhisalomga Yahyoda tug'ilishiga xabar aytilganda u kishi ham hayron bo'lyapti. Qolu atajabina min amrillah rahmatullohi va barakatuhu alaykum ahlal bayt innahu hamidul majid. Parvardigoringizni ishiga ajablanasizmi ahli bayt dedi. Alloh taolo qodir zot. Hech kim Allohning rahmatidan noumid bo'lmasligi kerak birodarlar. Hech kim قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا Alloh taolo bu bir rahmat bo'lgan siz bilan bizga bir ko'nimizni ko'taradigan aytdiki o'zlarini nafslarini isrof qilgan bandalarim deyapti. Qarang, u bitta gunoh qilgan ikkita gunoh emas, nafsini isrof qilgan bandalarim meni rahmatimdan noumid bo'lmanglar. Alloh hamma gunohlarni kechiradi. Alloh g'afuru rohim bo'lgan zot deydi. Demek hiç kim, hiç kimin naumid kılıçlikke hakkı yok ve hiç kim Allah'ın rahmetten naumid buluşlikke hakkı yok. Sonra oruç gerek. 10 yılda vermedi mi? 20 yılda verirdi halası. Halası 50 yılda verir, halası 70 yılda verir yaptakiler. Allah'ın rahmetten hiç kaçan, yani dua kıyanımızda Allah'a bir aradı, bana tüpte nesan etkenimiz. Ben de Allah'a dua kısa, Allah sorganı birerken, ya iki berarkı birerken, ya sorgan çelik ziyandan tosup koyarken, ya ki ahiret yok koyarken. Ulamalar mana shu inson duo qilganda albatta shu to'rtta ishdan bittasi bo'ladi deydi. Aytingchi, qaysinizdan musulmon yutqizyapti, qaysinisidan? Hammasidan yutyapti. Bersa yutyapti, ikki bor qilib bersa yutyapti. So'raganchalik ziyondan Alloh saqlagan bo'lsa yutyapti. Oxiratga ko'paytiroq qo'yganmiz, yana yutyapti. Endi inson bu narsani so'rasa-yu, Alloh oxiratga olib qo'ygan bo'lsa, o'zini irodasi bilan. Ha shuncha yildan beri so'rayapman, Alloh bermadi desa, pishdi. Endi berilmaydi. Üçüncü ayet yaptı. Dua kılıyorlar, namid bomeyler de yaptı Allah Ta'ala. Kale kezalike kale rabbuk hu aleyye hayyin ve kad halaktuke min kabli ve lem teku şeya. Ha, 70'den ötkenden ki farzan deyip olamayın deyip hayran bol yapsın. Ha, yok bugün paytizyemizi Allah yaratken ediyor. Noldan.
Endi qariganingizdan sizdan bitta farzand tug'iladi desa, hayron bo'lyapsizmi deydi. Ya'ni yo'qni bor qilishlik bordan bor qilishdan ko'ra og'irroq u. Yo'qligingizni yaratgandek, ichingizdan bitta bir farzand chiqarsak, hayron bo'lasizmi deydi. Qola robbi jalli aya qola ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Parvardigor shu duoim ijobat bo'lganligini, ana shu Yahyo mendan keyin Banu Isroil ustida bo'lishligini belgisini bergan, bir alomat ko'rsatgan deganda, sizning alomatingiz 3 kun odamlarga gapira olmay qolasiz dedi. Soppa-soq, tili ham joyida, aql hushi ham joyida, lekin Alloh taolo ana shu farzandni berganligini dalili sifatida belgi alomat 3 kun gapira olmaysiz dedi. Illa ramza, faqat shu ishora bilan, og'iz pichirlatishlik bilan gapiradigan bo'ldi odamlarga. Subhanalloh, Allohning qudrati, namoz o'qisa, tasbih aytsa, Allohni zikr qilsa tili ishlaydi. Odamlarga qarab gapirmoqchi bo'lsa, tili to'xtab qoladi. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Alloh yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Alloh wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min as-solihin. Zakariya alayhissalom mihrobda namoz o'qib turgan paytida farishta kelib nido qildi. Ey Zakariya, biz sizga Yahyo ismli o'zidan keyingi keladigan Allohning kalimasini tasdiqlovchi bo'lgan farzandni beramiz. Demak, Yahyo alayhissalom tug'iladi, payg'ambar bo'ladi, undan keyin Allohning kalimasi keladi. Kim bu? İsa. Her bitta payg'ambar o'zidan keyingi keladigan payg'ambarni tasdiqlab kelgan. Tavrotda ham, Injilda ham Muhammad alayhissalomning kelishiga xabarlar albatta bor. Faqat buni Nasora Yahudiylar bekitgan yoki o'chirib tashlashgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kunlarda birida Hazrat Umar qo'lida Tavrotdan bir varaq ushlab o'qib turganligini ko'rdida achchig'i kelib ketdi. "Ey Hattobni bolasi" dedi. "Meni payg'ambarligimda hali ham gumoningiz bormi?" dedi. Qasam Allohga, agar mana shu sahifani egasi bo'lgan Musa tirik bo'lganda menga ergashmasdan qo'ymasdi deydi. Hamma payg'ambarlar payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomni kelishigidagi xabarni o'zining qavmlari ummatlariga aytib o'tgan. Mana aytdik, sayyid bo'ladi va hasur. Hasur deganda ba'zi kitoblarda hasur degani bu ayollarga yaramaydigan, kasal degan noto'g'ri tushunchani berishar ekan. Bu payg'ambarlarga hech qachon yarashmaydigan, ularda shani haqida bunday so'zlashish mumkin bo'lmagan so'z. Hasur degani bu ayollarga qarashlikka qodir bo'lib turib, bu narsadan o'zini tiygan, o'zini ehtiyot qilgan deb aytiladi. Yahyo alayhissalom payg'ambar bo'lgan, u kishida noqislik bo'lishi mumkin emas. Ya Yahya, xuzil kitoba bi quvva va ataynahul hukma sabiyya. Biz Yahyoga yoshligida hukmni berdik deydi. Ya'ni go'dalik chog'ida hakim bo'lgan kishi. Ulamolar bu yerda hukm payg'ambarligimi yoki hikmatmi deganda ko'proq rojihroq bir rivoyatlar hikmat deyiladi. Yosh bolalik paytida hikmat egasi bo'lgan. 5 yoshar paytida o'sha ko'chada o'ynayotgan bolalar "Ey Yahyo, yuring birga o'ynaymiz" deganda 5 yoshar bola aytadiki, "Malillabi xuliqna. O'yinga yaralganimiz yo'q" degan ekan. 5 yaşar bola oynash uchun, oyun uchun dunyoga kelganimiz yo'q deydi. Faqat pul topish uchun dunyoga kelganimiz yo'q, birodarlar. Shu yeb ichib odamlardan kam bo'lmasdan maqsadlar bor-ku. Maqsad bor. Nima deydi? Farzand qoldirsam, uy solsam, daraxt ekib qo'ysam deydi. Bu maqsad bu emas. Maqsad ibodat. Va man xalaqtul jinna val insa illa liya'budun dedi Alloh. Insonlarni ham jinlarni ham menga ibodat qilsin deb yaratdim deydi Alloh taolo. Bu kishi 5 yashar mahalda o'ynagani kelganimiz yo'q. Biz uchun Alloh aytayapti, fa'atainahul hukma sabiyya. Go'dalik paytida u kishiga hikmatni ato etdik. Sal qimirlab olinglar. Ko'zlar og'lashib ketyapti. Kelinglar, kelinglar. Sal وَحَنَانًا مِنْ لَدُنَّ وَزَكَاتًا وَكَانَ تَقِيَّا Allah Ta'ala Zakariyoga Allah Ta'ala rahmat qilib berdi Yahyo alayhissalomni. وَزَكَاتًا ularni pokladi. وَكَانَ تَقِيَّا Yahyo alayhissalom taqvodor edi. Yana o'sha sifatlaridan وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا ota-onasiga nihoyatda mehribon edi. Davomini qaraylik. وَسَلَامٌ عَلَيْهِ يَوْمَ وُلِدَ وَيَوْمَ يَمُوتُ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا Allah Ta'ala Yahyo alayhissalomga salom berdi. U Yahyo tug'iladigan kunda, o'ladigan kunda va tiriladigan kunda Allohning salomi bo'lsin.
Alloh taolo nimaga mana shu 3 ta holatni zikr qildi? Insonda eng Allohning rahmatiga muhtoj bo'ladigan eng zaif holati mana shu 3 ta holat. Tug'ilgan payti, o'layotgan payti va qabrdan boshqa holatlardan ko'ra mana shu 3 ta holatda Allohning rahmatiga ko'proq inson muhtoj bo'ladi, birodarlar. Tug'ilayotgan paytida Subhanalloh, Alloh taolo ota-onani qalbiga mehrni shunday joylab qo'yibdi, yig'lasa ham, kasal bo'lsa ham, uxlamasa ham farzandiga nima qiladi? Qaraydi. Lekin mehrni tevaga qolgan qilmagan ekan. Men deyman bolamni, bolam deydi bolasini. Suvni pastga qolgan qilgan ekan, mehrni pastga yuradigan qilgan Alloh. Agar teskari qilib bo'lganda insoniyat qirilib ketmasmidi? Bola tishi og'rib uxlamayotganda uyqusi kelmaydi. Lekin ota-onasi shoriyotgan bo'lsa uyqusi kelaveradi. Uchinchi Alloh taolo farzandiga mehribon bo'ldi nima de? Ota-onangga mehribon bo'ldi. Chunki farzandga mehribonlikni Alloh taolo tabiatimizga joylab qo'ygan. Xolasagan to'ng'iz bolam opog'im, tipratgan yumshog'im. Hamma o'zini bolasini yaxshi ko'raveradi, ablah bo'lsa ham, rasvo bo'lsa ham. Uchinchi farzandiga mehribon bo'ldi nima de Alloh taolo? Ota-onangga mehribon bo'ldi dedi. Demak, insonda tabiati yo'q bu narsa. Alloh taolo buyurdi bu narsani. İnsonda eng Allohning rahmatiga muhtoj bo'ladigan holat tug'ilishlik payti, o'ladigan payti va qabrdan Alloh taolo mana shu paytda sizlarga rahmatini ato etgan bo'lsin. Amin. Rivoyatlarda keladi, Iso alayhissalom bilan Yahyo alayhissalom o'rtasi 3 oy bo'lgan birodarlar. Iso alayhissalom Yahyo alayhissalomdan 3 oydan keyin tug'ilgan. Ko'chada uchrashib qolishadi. Iso aytadi: "Menga ey Yahyo istig'for ayting, Alloh gunohimni kechirishini so'rang. Siz mendan yaxshiroqsiz" deydi Iso alayhissalom Yahyo alayhissalomga. Tavozuni qarang, kamtarlikni qarang. Yahyo alayhissalom aytadi, "Yo'q" deydi. "Siz menga istig'for ayting, siz mendan yaxshiroqsiz" deydi. Bizchi? Men albatta sendan yaxshiman. Bu tilimizda aytmasak ham ichimizda turadi. Ulamolar aytar ekan, qaysi odam taqvoli bo'la oladi desa, ro'parasida turgan odamni shu odam mendan ko'ra yaxshiroq bo'lsa kerak deb hayotda tura olsa, shu odam ine taqvoli bo'lar ekan. Shu odam taqvoli emas. Shu odam taqvoli bo'lishlikka yarar ekan. Hali taqvoli emas. Bu kishilarda qarang bir-biriga bo'lgan bir muomalasini. Iso alayhissalom aytdi, "Yo'q, siz mendan yaxshisiz. Chunki men o'zimga o'zim salom aytganman. Fassalamu alayya, o'zimga salom bo'lsin" degan tug'ilgan kunda qayta tiriladigan sizga Alloh salom aytdi. Nima dedi? Va salamun alayhi yawma wulida va yawma yamutu va yawma yub'athu hayya. Yahyoga tug'iladigan kunida, vafot etadigan kunida va tiriladigan kunida meni salomim bo'lsin deb Alloh taolo salomini shunday va'da qilib qo'ydi. O'shuncha aytibdi Iso alayhissalom. Siz mendan yaxshisiz deydi. Ha men nima deganman? O'zimga o'zim salom aytganman. Va salamu alayya. Menga salom bo'lsin tug'iladigan kunimda, o'ladigan kunimda va qayta tiriladigan kunimda. Men o'zim gözüm salom aytdim, Alloh sizga salom aytdi. Siz mendan yaxshiroqsiz dedi. Endi qaysimiz yaxshiroq? Albatta Iso alayhissalom darajasi ulug'. Lekin bu gaplari Yahyo alayhissalomga aytgan bu so'zlari Iso alayhissalomning kamtarligi, tavozuligiga bir ishora bo'ladi. Mana shu o'rinda bir chiroyli bir she'r bor ekan. Valadatki ummuka bakiyan mustasihan wan-nasu hawlaka yazhakuna surura. Fahriz li nafsika an takuna idha bakau fi yawmi mautika zahikan masrura. Oning seni dunyoga yig'latib dunyoga keltirdi. Yig'lab kelding dunyoga, lekin atrofingdagilar xursand bo'lib kulishdi deydi kelganligingga. Endi haris bo'lgin, o'layotgan kuningda hamma yig'lab qolganda sen kulib ketishlikka harakat qilgin. Ne mulohaza qilib ko'raylik-da. Dunyoga yig'lab keldik hammamiz. Hamma xursand bo'ldi, kulishdi. Ha, o'g'il bo'libdi deb bu yerda o'tirganlar hammasiga. Endi ketayotgan kunda hamma yig'laydi. O'sha kunda kulib ketishlikka harakat qilgan. Dunyoda haris bo'ldi. Boya aytgandek, dunyo bir soatlik hayot dedik. Ibodat qilsak kulib ketamiz oxiratga inshaalloh. Akalar, bu vatan nariyada. Musulmonning vatani jannat. Dunyodagi vatani shu yashayotgan joy bo'lsa, oxiratdagi vatani albatta jannat bo'ladi. Ana shu vatanga qaytayotganda inson qanday xursandchilik bilan borish kerak? Nabo hozirdan fojirni o'lishligi Allohdagi qaytishi qanday bo'ladi desa, xo'jayinidan qochib ketgan qulni tutib olib, olib kelishsa qanday xohlamasdan keladi deydi. Allohning oldiga fojir mana shunday qaytib borishini xohlamaydi. O'lim desa sen qo'rqib ketadi deydi. Endi solih banda Allohning oldiga borish qanaqa bo'ladi desa,
o'zini ahlidan, oilasidan uzoqda, hijronda yurgan kishi oilasiga qaytib kelganda qanaqa xursandchilik, mushtoqlik bilan uyga qaytib boradi. Allohning mo'min bandasi Allohga oldiga shunday xursandchilik bilan qaytib boradi deydi. Savolni beraylik o'zimizga. Agar shu o'lim hozir kelib qolsa, xursand bo'lib ketamizmi yoki qo'rqib ketamizmi? Shoir shuni aytibdi. Tug'ilganingda yig'lab kelgansan, hamma kulgan xursand bo'lib. Endi ketayotganingda hamma yig'lab qayg'urganda, sen kulib ketadigan kishilardan bo'lgin. Ma min ahad illa min valadi adam illa ve qad ahta av hamma bi hatiya laysa Yahya ibn Zakariya ve ma yanbagi li ahadin an yakula ana khayrun min Yunus ibn Matta. Peygamber aleyhisselam aytadi, her odam bolası bor ki hata qilgan yoki hata qilishni qasd qilgan. Fakat Yahya ibn Zakariya hata ham qilmagan, günah ham qilmagan deyildi. Kullu ibn Adama yati yawmal qiyama va lahu zambun illa ma kana min Yahya ibn Zakariya. Har bir odam qiyomatda gunohi bo'ladi, faqat Yahya ibn Zakariyoning gunohi. Bu sahih hadislarda keltirilgan. Gunohi qilmagan ekan Yahya alayhisalom. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalar o'tirishib payg'ambarlar haqida Musa kalimulloh, Iso ruhulloh, Odam safiyulloh deb turganda payg'ambarimiz kelib qoldida. Ayna shahid ibn shahid yalbasu vibro vabro va yakulu shajara mahofatadan. Ha, shahidni o'g'li shahid aytmaysizlarmi dedi. Dag'al kiyim kiyib, daraxtda ko'katlarni yegan gunoh qilishidan qo'rqib. Yahyoni zikr qilmaysizlarmi dedi. Shahidning o'g'li shahid deyilyapti. Yana payg'ambar u kishi. Odamlarni taomlarni har xil taomlarni yeb qo'ymasligi uchun daraxtda bakini yegan deyapti. Va kiyimida oddiy dag'al jundan bo'lgan kiyimlarni kiyib yurgan deydi. O'tib ketdi u kishilar ham. İpek shoyiga o'ralgan poshalar ham o'tib ketdi. Bir soat deyildi birodarlar. O'sha bir soatda kim qanday yashagan bo'lsa shu bilan o'tib ketdi oxiratga. Yahyo alayhisalom tug'ilgandan 3 oydan keyin Iso alayhisalom dunyoga keldi. Zakariya va Yahyo alayhissalomlar Banu Isroilni Allohning diniga da'vat qilishar edi. O'sha paytlarda Banu Isroilni bir zolim, haddidan oshgan tog'iy poshsho boshqarar edi. U poshsho o'zi fojir tog'iy bo'lishiga qaramasdan odamlarning ko'ziga payg'ambarlarni hurmat qilishligini ko'rsatmoqchi bo'lar edi. Ular bilan maslahat qilmoqchiligini odamlarga ko'rsatishni xohlar edi. Lekin aslida umuman Allohning manhajiga yurishni xohlamas edi. Zohirida edi u faqat. Hurmat qilib qo'yishlik. Ana shu poshshodi jiyani bo'ladi, bir qiz bo'ladi, chiroyli qiz bo'ladi. Va zoniya bo'ladi, fohisha bo'ladi. O'zini amakisiga erga tegishlikka ta'maga kirib qoladi. Poshshoda ayoli bo'laman, malika bo'laman degan narsa qalbiga kiradida, o'zini amakisiga turmushga chiqmoqchi bo'ladi. Va uni onasi ham shijoatlantirib turadi qizini. Lekin o'zini mahramiga, jiyaniga uylanishlik haromligi ana shu Zakariya yahyo alayhissalomda shariatda ham bor edi. O'zlari bilardi bu nikoh haromligini, lekin Yahyo alayhissalomdan ular istisno olmoqchi bo'lib, katta bir hadiyalar bilan, katta dunyo matolarini olib jo'natishadi. Ya'ni mana shu joyiga Yahyo nima qilib bersin? Istisno qilib bersin, yo'l top bersin deb jo'natadi. Yahyo alayhissalom odamlarga xitob qilib turib aytadi, bu harom deb e'lon qiladi. Endi avval indamasdan uylab olishligi mumkin bo'lsa ham, endi uylanishligi harom bo'ladi, xalq oldida bir fisq fujurligi oshkor bo'lib qoladi. Poshsho o'zini bu niyatidan qaytaradi, lekin bu qiz bu niyatdan qarshida xola, bu ta'madan hali qutulmagan bo'ladi. Va ana shu o'zlarini fahshga to'lgan tungi majlislarining birida poshsho oldi rasa raqsga tushib, o'zini xariyog'ini ko'rsatib, uni bir rag'batini oshirganda poshsho o'zini oldiga chaqirsa, yo'q deydi. Faqat uylansang sen bilan bo'laman dedi. Qana qilib uylanaman? Yahyo bu narsa harom dedi-yu. Yahyoni boshini menga ber, meni mahrim bo'ladi, keyin sen bilan birga bo'laman dedi. Shu vaqtda o'zida poshsho buyurdi, Yahyo alayhissalomni o'ldirib kelishlikdi. Askarlar boradi, Yahyo alayhissalomni namozda turgan paytda kallasini olishadi mehrobda. Hadislarda kelar ekan Yahyoning boshi Bag'iyning mahriga berilgan. Qoni jomga quyildi, boshi pandusga solib, poshshoda olib kelib qo'yilganda, ana shu fohishaga ana shu boshi mahr qilib berildi, keyin billa bo'ldi. Zakariya alayhissalom deb o'ldirishida quvvatlab harakat qilib qolishadi. Zakariya alayhissalom rivoyatlarda kelgan ekan, zaif ekan ko'z, lekin bir-birini quvvatlab keladi. Qochib bir daraxtni oldiga borib buyuradi, daraxt ochilganda ichiga kirib oladi.
Şeytan şu yerde kepir etegiden düşer, taşkarga azgini çıkarır. Bu zayıf var, lakin etiyapız başka sahih malumatı yok. Bir ikincisini kuvvetlep yaradığın zayıf malumatlar var. Etege çıkıp aladı darak deşiden. Adamlar askerler istep tapamazdan. Kaytmakçı oturken payette iblis adam surette gelip hama etegini görmeyersiler mi? Mananın içine bekliyorum aldı sihri bilen. Aralıylar dedi, aralılar ya Zekeriya aleyhisselam diye bana şu darak deşide şahit kılışadı. Allah Teala'nın peygamberlerine bergen iptilalara itibar verelik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, yubtalal mar'u ala kadere dinihi. Kişi imanına karab, dinini miqdarıca imtihanga uchratiladi dedi. Yani bu kişilerde imanı çok kudaydı. Ular da Allah'a bo'lgan imanı kuchligida imtihan diyen ularga kuchligi keldi. La yukellifullohu nafsan illa vusaha. Allah Teala insonni taqati ko'tarmaydigan narsaga hech qachon taklif qilmaydi.